Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Ana xolos, Hollandning agentlari unga boshqa jamoa topdi. Manchester City to'purari Erling Hollandning agentlari hujumchiga boshqa jamoa tanladi. Bu haqda SK Sports nashri xabar tarqatdi. Manbaga ko'ra, Norvegiyalik futbolchining menejerlari Holland faoliyatini Realda davom ettirishi kerak degan qarorga keldi. Avvalroq futbolchining o'zi ham katta muvaffaqiyatlarga erishish va individual sovrinlarga ega bo'lish uchun qirollik klubiga ko'chib o'tishga moyilligini bildirgandi. Real rahbariyati ham Hollandni olishni rejalashtirib qo'yganiga ancha bo'lgan. Ayni paytda madridliklar Kylian Mbappe transferi bo'yicha ish olib bormoqda. Biroq Real rahbariyati yaqin kelajakda Hollandni ham o'z safiga qo'shib olishni ko'zlab turibdi. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmdagi kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz: Moskva, metro Avtozavodskaya, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Arab klubi bosh murabbiyi Fayzullayevga e'tibor qaratdi. Qatarda davom etayotgan Osiyo Kubogi o'yinlarini dunyoning turli mamlakatlaridagi futbol mutaxassislari ham kuzatib bormoqda. Xorijlik mutaxassislar, murabbiylar, futbolchilar, ekspertlar va umuman Abbosbek Fayzullayev haqida fikr bildirish tobora oddiy holat bo'lib qolayotgani bejiz emas. Bu gal Birlashgan Arab Amirliklarining Shabab Al-Ahli jamoasi bosh murabbiyi Marko Nikolich rossiyalik jurnalistlar bilan suhbatda Abbosbek Fayzullayevni ham tilga oldi. Birlashgan Arab Amirliklarida texnikaga e'tibor ko'p, hamma yuguradi, kombinatsiyalar uyushtirishadi. Rossiya Premier Ligasi yakka kurashlarga asoslangan maydonda ikki bir-biridan farq qiladigan futbolni ko'rish doimo qiziq. Rossiya Premier Ligasi juda yorqin chempionat. Hozir ham kuchlilardan biri sanaladi. Premier Liga ilgari Yevropada 6-chi o'rinda qayd etilardi. O'shanda mahalliy futbolchilar va sifatli legionerlar to'p tepar edi. Hozir rossiyaliklar shu darajani ushlab qolgan. Eduard Spersyan, Fedor Smolov, Aleksandr Chernikov, Anton Miranchuk va Dmitriy Barinovni tilga olishi mumkin. Abbosbek Fayzullayevning nomini esa alohida aytish kerak. Uning o'yini menga juda yoqadi, dedi Marko Nikolich. Eldor Shomurodov O'zbekiston terma jamoasining Osiyo Kubogidagi ishtirokiga izoh berdi. Jarohat tufayli Osiyo Kubogi 2023-ni o'tkazib yuborgan O'zbekiston milliy terma jamoasi hujumchisi Eldor Shomurodov jamoaning musobaqadagi ishtirokiga izoh berdi. Hammasi uchun rahmat. Boshni baland ko'taramiz. Eng zo'r jamoa, deb yozdi hujumchi o'z Instagram sahifasiga. Srechko Katanes: gol urganimizdan so'ng futbolchilarga himoyalaning deganim yo'q. Osiyo Kubogi chorak finaldan o'rin olgan Qatar va O'zbekiston o'rtasidagi o'yindan so'ng terma jamoamiz bosh murabbiyi Srechko Katanes matbuot anjumanida qatnashdi. Men ularga himoyalaning deb aytibmanmi? Men ularga ortga qaytib himoyalaning deganim yo'q. Dunyodagi biror murabbiy bunday demaydi. Bu futbolchilarga bog'liq. O'sha vaziyatdagi futbolchilarning ruhiy holatiga bog'liq. Ikkinchi bo'limda ko'p pressing qildik. Futbolchilar ham tabiiyki charchab qolishdi. Biz durangdan qoniqib harakat qildik demagan bo'lardim.